Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, akalar, ukalar, hurmatli muxlislar. YouTube kanalimiz orqali tomosha qilib turgan muxlislar, hammalarni bugun ko'rib turganimizdan xursandmiz. Praktikumni bir oilasiga aylanib qoldik. Bir-birimizni ko'rmasak sog'inib qoladigan bo'lib qoldik. Xush kelibsizlar. Bugun N-Factor praktikumi navbatdagi 41-chi tadbiri. Xudo xolasa har hafta nimadir bitta mavzuni ochib, nimadir bir biznes endi serqirra narsada odamni organizmiga o'xshaydi, pochka, jigar, boshqa degandek har safar maqsadimiz shu nima qilsak biznesimiz A nuqtadan B nuqtaga erishsak bo'ladi deymiz. Hatto Hasan aka, Husan aka yoki Zafar akamni chaqirsak ham hech qaysimiz hamma narsani zo'r bilmaymiz. O'shaning uchun N-Factor praktikumi maqsadi ham har hafta shu o'zini ishini qoyillatgan insonlarni topib, shu insonlarni bilimini bir biz Hasan akam bilan suhbat qilib, bir tekshirib, zo'rligiga bir amin bo'ladigan bo'lsak, hatto shu auditoriyani oldida 50-ta 100-ta odamni oldida chiqib, chiroyli bir e'tibor yetkazib bera olishiga bir ko'zimiz yetsa, aka iltimos, mana shu sahnaga kelsangiz. Bilimingiz bilan, tajribangiz bilan do'stlashsangiz, chunki bu keladigan odamlar trener odamlar emas, bu insonlar praktik insonlar. Har bir inson qanaqadir bir badacha qiladi, kimdir bir chiroyli yetkazadi, kimdir shu asosiy mag'zini yetkazadi. O'shaning uchun shu maqsadimiz shu, maqsadimiz manbotga kelganlarning bahonasida YouTube'da shu narsa bir kitob bo'lib qolsin. Video kontentni hazm qilishimiz ancha osonroq-da kitobni o'qishga. Sizlarni bilmadim, 5-ta varodan keyin men uxlab qolaman. Kitob ko'p uyda. Lekin kitobni o'qishga yo'rayapmiz. Haligi YouTube'da yoki audio variantlarini mana shogirdlarimiz N-Factor FM degan kanallarga yuklab qo'yishyapti. Mashinada, boshqada eshitursak, bir eshitganimizda bitta fikr qoladi, ikkinchi eshitganimizda ikkinchi fikr qoladi. Har safar nimalarnidir bir olishga harakat qilamiz. Haligi puzzle o'yinlar bo'ladi-yu, da chochib yorsa, kimda yiqqanday biznesi hamma qirrasini как сеслана degan ibora bor. Tomchilar, tomchilar, po kusochkam, po kusochkam o'rganib boraveramiz. Bugun olgan narsamizni bu qiyin deb o'ylasak ham, lekin urug'ini sepiladi. Ha, buni ham bilishim kerak ekan, buni ham qilishim kerak ekan deydigan bir fikrga kelamiz. Biz endi o'zimiz ko'p inglizcha treninglarda qatnashganmiz, ruschada qatnashganmiz, lekin eng katta muammo shu narsani o'zbek tilida yetkazadiganlar kam edi. Hatto yana qaytarish bo'lsa ham aytaman, Hasan akam bilan bormagan joyimiz qolmaganda, universitetlar bo'ladimi, boshqa joylar deyiladimi? Qatga borsak, treninglarni rus tilida e'lon qilishardi. Borsak, 90% auditoriya o'zbeklar, 10% 5-tami 10-tami rusda o'tirgan bo'lsa ham, ruschada aytishga to'g'ri kelardi. Biz aytardikki, kelinglar, mana shuni o'zbek tilida beraylik. Chunki o'zbeklar rus tilida eshitsa, o'zini diskomfort his qilardi. Shuning uchun maqsadimiz o'zbek tilidagi shu bilimni yoyishiga Alloh sabab chiqib turibdi, shuni bardavom qilsin. Mana kecha xursandligimiz shu yerda birinchi qatorda 7-ta senator o'zlari kelishdi. Navoiy viloyat hokimi, Navoiyning 6-ta senatori, Yoshlar ittifoqining raisi Alisher Sadullayev, Navoiydagi hamma Toshkentda o'qiyotgan studentlarni yig'ishib, shu yerda shu narsani bir ilmni targ'ib qilib, eng mana shu zo'r spikerlarimiz, bu Zafar akam bormi, Hikmat akam bormi, Lazza akam bormi, bir 10-tacha spikerlarimiz yig'ib zo'r narsani aytdilarki, biza bir og'iz iltimos qilsak, artistlarni taxlab qo'yishimiz mumkin. Lekin maqsad artist emas, maqsad shu o'zbekning farzandi, hali aytamiz-ku, mardikor emas, hech bo'lmagan tadbirkorlar ko'paysin. Shunga o'xshagan narsani qilyapsizlar, bu bizani bir maqsadlarimizga hamohang deyishdi, biz xursand bo'ldik. Men hozir ijozatingiz bilan bu yog'i endi cho'zmaymiz, zalimiz to'lgungacha ozgina razagrev qismida qabul qilasizlar, YouTube'dagilar like podpiska knopkaga bosishni unutmaysizlar. Xudo xolasa keyingi haftadagi tadbirimizni men qarasam, botimizda bir 5-6 joy qolgan ekan. Kelmaganlarga, kelganlarga eshitganlarga eslatma, kelmaganlarga nima haqida bo'larkin deydigan mavzuda ishlab chiqarish sohasida noldan ishlab chiqarishni boshlab, poligrafiya sohasida oddiy $500, $1000lik dastgohdan ishni boshlab, bugungi kunda bir necha million dollarlik dastgohlari, umuman aktivlari bor bir akamiz, poligrafiya sohasida 20 yildan oshiq tajribaga ega bo'lgan akamiz Bahodir akani qarsak yil ostida taklif qilmoqchiman.
Çünkü suda satığının işi asanra, işlep çıkarıştı, baş ağrığı koptu. Hatta ben işlep çıkarıştı yokum. Hasan Ekem, Katta Ekem'le işlep çıkarıştı bu sefer. Ben de hali ne pregat kıladığım joy. Bahadır Ekem şu işlep çıkarıştı muammoları, onu yeçimleri, onu kanak kılıp sisteme keltiriş boyunca 5 kere Cahan Çempiyonu. Bahadır Ekem hoş geldiniz. Sözü sizge beramız. Kelas haftada nimalar haqida gaplashimizni eslatsangiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Hasan Ekem. Biz endi tadbirkorlar hozir siz aytgandek bu yerga yig'ilgan ekanmiz. Hammamizni korxonamizda, biznesimizda muammolarimiz bor, masalalarimiz bor, yechish kerak bo'lgan masalalarimiz. O'shaning uchun bu yerga kelib biz bilim olamiz, tajribamizni almashamiz, keyin undan keyin borib korxonamizga yaxshi niyatlar bilan taqviq etishga tushamiz. Faqat shu taqviq etayotgan paytimizda o'sha muammo yana e'tibor bersangiz, o'sha muammolar, misol uchun agarda hozir sizlarga aytsam ki, 3-ta muammo asosiy muammoni hozir tezda yozinglar desam, yoki men o'zingizni fikringizda ushlasanglar, e'tibor berimda qarasangiz, 1 yil oldin, 2 yil, 3 yil oldin ham shu muammolar bo'lgan. Mana e'tibor beringlar, hammani o'zgarish muammosi bor. Kimdir savdoni oshirmoqchi bo'ladi, past bo'ladi. Kimdadir savdo yaxshi, no foyda kam bo'lishi mumkin. Kimdadir savdo ham zo'r, daromad ham zo'r. Faqat 24 soat 7 kun o'zi tepasida turish kerak bo'ladi. Har bitta xodimni tepasida. Bir kun ketsa hammasi xulaydi. Tinim yo'q deng. Tinim yo'q. O'shaning uchun bu masalani hal qilish uchun mana kelib biz o'rganyapmiz, tajriba almashyapmiz. Endi shu narsani olgandan keyin korxonaga borib taqbiq etganda, o'sha sizlar ham ko'p yillar qilib ko'rgan bo'lishingiz mumkin, yengilliklar. No sizlar xohlagan samarani bermagan bo'lishi mumkin. Yoki bir oy, ikki oy ishlagandek, keyin yana ishlamagan bo'lishi mumkin o'sha yengilliklar. O'shaning uchun men shuni negizidan bittasini bu tizimli yondashish deb bilaman. To есть tizimli yondashmaganlik sababli bu o'zgarishlar korxonada bo'lmayapti deb bilaman. O'shaning uchun sistema yo'qligidan. Sistema yo'qligidan. O'shaning uchun 31-chi keyingi juma xudo xolasi umuman tizim nima, qanaqa muammolar bo'ladi, qanaqa qilib korxonada og'riqsiz chiriz xodimlarni bo'shatmasdan yoki keraklarini bo'shatgan holda o'zgarishlar kiritish haqida gaplashamiz. Shu tizimni boshqarish, uni muammolari qanaqa hal qilish, o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda qanaqa qilib men buni yechganligimni. Tajribamdan kelib chiqqan holda ishlab chiqarish protsessini olamiz. Zakaz olishdan oxirgacha qanaqa qilib meni ishtirokchisimsiz xodimlarni o'zi hal qilishayotgan haqida gaplashamiz. Men Bahodir akam bilan snowboardga chiqib turadigan odatimiz bor-da, kecha borganda men, Akmal Fayzi, Bahodir akam birga Amirsoyga chiqqanda yo'lda ham 1 soat, 1 yarim soat yo'l bo'lsa, biz har xil nimalarni aytib gaplashib ham ketaveramiz-da. Hozir yana necha yuz ming dollarlik abonement olib kelyapman, shu paket sohasida, boshqasida, shu strategiyamni ham mana qilsam, mana qilsam deydigan zo'r-zo'r nimalarni aytyaptilar-da. Chunki katta marjada oldin ishlardik, hozir marjani shunaqa kichkina qilishim kerakki, konkurentga qiziq bo'lish kerak emas. Chunki men o'zi olib kela oladigan abarudini bilan haligi marjani shunaqa minimum qilishga qiziq bo'lish kerak emas, kirgisi ham kelmasligi kerak. Hatto Xitoydan olib kelayotganlardan ko'ra meni taklifim zo'r chiqadi. Akmal mana qanaqa dedilar, balkim xudo xolisa o'sha strategiyalar bo'yicha ham. Chunki bu narsaga kelish uchun 22 yil yo'qotishimiz kerak emas-da. Shu 22 yil shuning ichida yurib, nimagadir kelgan qattadir detal matematikasi bo'lmasa ham sir sanoatlari bilan bir bo'sh bo'lishsangiz, menimcha qiziq bo'ladi. Bilganimni rost gapirishni va'da beraman, lekin aldamayman. Bitta qarsak chalamiz, xudo xolasa. Katta rahmat Bahodir aka. Xudo xolasa kim ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa, Infactor botga kirib, albatta ro'yxatdan o'tib, joylarni mixlab qo'yishingizni tavsiya qilamiz. Chunki biznesda haligi gap bor, hayot juda zo'r ustoz, zo'r o'rgatadi, qimmat oladi. Ko'pchiligimiz biznesdagi insonlar qancha qimmatga tushgan darslarimiz bor-da. Mana Hasan akam aytdimi, 400 ming dollar yo'qotdilar, yana bitta biznesimizda 110 ming yevro yo'qotdik. Peshana urilib-urilmagandan ko'ra, mayli mana shu yerda berayotgan pulingizga rozi bo'lasizlar, lekin bu pullar arzimagan pul, yoki arzimagan bilimni nimaga bilimni zo'r olsak, ertaga shoshma. Bitta radar bor ekan, mana bitta nima bor ekan deydigan narsalarni olsak, xudo xolisa shunga bir manfaat yetsa, bizani tagidagi maqsadimiz shu. Bir yaxshilik ko'rsanglar, shu hamisha aytamizki, eng birinchi maqsadimiz duo qilganinglarda, o'zingizlarni o'tganlarga duo qilganda, shu chetiga ustozimiz Fozilxor akamiz, dadamizni ham eslab qo'ysanglar, eng asosiy maqsadimiz shu. Endi bo'lmasam asosiy qismni boshlashdan oldin hamma auditoriya keldi.
Kecha mana Navoiy viloyat hokimiyati nima qilgan bo'lsa, men hozir qizlik etdim, yana bitta botni ochishadi. Bu mana shu yerda bizani kelayotgan muxlislarga bir bizani hadiyamiz bo'ladi, Xudo xolasa. Ham bugun mana yaxshi yil deb e'lon qilindi, ilmni oshirish, IT nimasiga urg'u berish deb e'lon qildilar. Xuddi shu maqsadda kecha mana Navoiy viloyat hokimi iltimos qildi. Keyin ketidan Toshkent shahar hokimi nomlardan kelishdi. Shunaqa Hasan aka, Husan aka qilayotgan ishlar zo'r. Shuni biz ham birgalikda hamkorlikda qilsak, iloji bo'lsa bepulga qilsanglar deyishdi. Bo'ldi dedik. Xudo xolasa dushanba kuni xabardor bo'lib turinglar. Hozir ozgina texnik sabablarga ko'ra botimizda bu tadbir ochilmadi. Lekin men qizlarga aytdimki, VIP postoyanni klientlarimizga siraz birinchi, ikkinchi, uchinchi qatori propiska qilib, kompliment sifatida berasizlar deb aytdim. Doim keladiganlarga. Dushanba kuni kechqurun mana shu o'zimizning praktikum formatda bir emas, ikkita spiker. Zo'rligi bu spikerlarga ko'pchiligingizlar kelmagansizlar. Diyor aka, familiyalar nima edi ekanmi? Diyor aka, xullas kana O'zbekistonda marketologlar assotsiatsiyasining rasmi. Diyor aka, Mirza Ahmedov, Diyor akramish. Bular hali Makon degan tadbirlar qiladilar. Juda ko'p marketologlarni boshini bitta qiladigan assotsiatsiya rahbari, hozir Toshkent shahar bir narsa kengashiga ham rais bo'ldilar. Obshestveni sovetiga ham rais bo'ldilar. Hikmat aka ham oldin nima edilar? Ular va ana Manas yana bir 20 ta restoran ochib, 17 ta yopgan insonda o'shalarni rahbari, rais nimasi, egasi Sanjar aka bilan tadbir bo'ladi. Bu formatlar ham nestandartli format, ya'ni bu formatlar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, nestandart format. Xabardor bo'lib tursanglar, botimizda bugun ochilib, bugun skarisi joy yopiladi. Men aytdim, o'zi joyimiz kichkina, xohlasanglar Hiltonda ham qilib beramiz, xohlasanglar boshqa joyda ham qilib beramiz desak, endi mana bu yerda zo'r de, sizlarda live atmosfera bor, boshqasi bor. Bir marta shu yerda testvoy qilib bersanglar, xudo xolasa keyingisi Jahongir aka bilan shu aytayotgan joylarda ham birga qilamiz deb yaxshi niyat qilishdim. Aytdim, bo'ldi, biz hamisha hamkorlikka tayyormiz. Mutlaqo bepul bo'ladi dushanba kunida. Kim birinchi joy mixlasa o'shaniki bo'ladi. Endi asosiy temaga o'tiramiz. Massaga bo'lishdi. Xudo xolasa qarsak ilosida men sahnaga Nodir akamni taklif qilaman. Bugungi temamiz hali aytgandek hamma biznes qiziqtiradigan narsa, nima qilsak kamroq ishlab, ko'proq masshtabga chiqamiz. Bu faqat IT ga borib taqaladi. Bu onlayn biznesga, bu onlayn savdoga, hamma narsaga taqaladi. Hatto hozir mana shu men bot orqali registratsiya qilinglar deganim qancha ishimizni bizani kamaytiradi. Buni bizdan ko'proq o'yini yuritgan inson Nodir aka, so'z sizga. Bugun nimalar haqida gaplashasiz? Marhamat. Boshlaymiz. Rahmat, Husan aka. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Bugun gaplashmoqchi bo'lgan mavzumiz internetda biznes qurish, internetda qanaqa qilib ish yuritsa bo'ladi. Elektron kommersiya deymiz, masalan, elektron kommersiyani qanaqa hozir dunyoda trendlari bor, qanaqa yangiliklar bor, qaysi tomonga hamma bu narsa ketyapti, obyomlari ko'payyaptimi, kamayyaptimi, shu to'g'risida gaplashamiz. Keyin masalan, Amerikadagi boshimdan o'tgan masalan, qanaqa tajriba bo'lsa, shu to'g'risida savol so'roqsak bo'ladi. Masalan, Amerikada qanaqa qilib ish yuritiladi, qanaqa qilib biznes quriladi, qanaqa qilib ish boshlash mumkin, shu to'g'risida masalan aytib berishim mumkin. Umuman Amerikada bo'lgan tajriba to'g'risida xohlagan savolni so'rasanglar bo'ladi. Savol-javob tarzida yuritsak ham bo'ladi. Masalan, xohlagan paytingizda to'xtatib savol so'rasanglar bo'ladi bemalol. Men buni leksiya tarzida tayyorlamaganman. Jonli muloqot bo'lishini tarafdoriman. Ko'proq qiziqroq ham bo'ladi sizlarga. Keyin mana bunaqa teoretikki faqat bilim sifatida ham bermoqchi emasman, chunki qanchalik bizaga bu narsa daxli bor, daxli yo'q, uni hech qiyinda. Shuning uchun shunaqa formatda boshlaymiz. Ozgina o'zimni tajribam to'g'risida, o'zim to'g'risida aytib beray deb boshida aytib bermoqchi edim. Amerikaga men o'qishga 2001-yilda borgan edim. Magistraturani iqtisod bo'yicha 2005-yilda tugatib, Los Angeles shahriga ko'chib o'tgan edim. 2005-yilgacha tayyor Moskvamdan bo'lgan kichkina bitta biznesimiz bor edi. Уже где-то 2 yil davomida o'sha biznesda shug'ullanib yurganman. Biznes kiyim-kechak sohasida bo'lgan.
qanaqa tarzda bo'lgan? Biz masalan o'sha payt Wildberries saytini eshitgandirsizlar, bilmayman. Rossiyada, Moskvada eng katta onlayn do'konlardan bittasi. Obyomlari milliardlardan ortiq. Eshitgan bo'lsangiz, yaqinda masalan o'sha Wildberries egasi bitta ayol kishi to'g'risida ma'lumot chiqqan edi. Rossiyaning eng boy ayollari anaqasida birinchi o'rinni egallagan edi. Bir necha milliard pulga kapitalizatsiyasi bor deb yozishgan. Ular er-xotin ish yuritishgan. Shular bilan birga meni partnyorlarim bo'lgan edi Moskvada. Shular bilan birga ish boshlagan edik. Ular hali unaqa katta saytga yoki katta mashhur anaqaga ega bo'lishmagan. Los Angelesga borib, u yerda Aptovoy bitta Fashion District degan joy bor, modalar rayoni degan tarjima qilsak, downtownda, shunda shahar markazida katta bitta rayon, o'sha rayonda kiyim-kechaklarni ishlab chiqaruvchi brendlar hammasi yig'ilgan. Bizani masalan bozor formatida desak bo'lmaydi, chunki bizga masalan o'rgangan anaqamiz emas, bozor formati emas. Просто 10 ko'cha bunaqasiga, 10 ko'cha bunaqasiga примерно o'shunaqa rayon. Ko'chada optovoy markalarining o'zligini do'konlari bor, showroomlari bor. O'sha showroomlarda ular ishlab chiqargan, o'zi ishlab chiqargan, o'zi dizayn qilgan mahsulotlarni, kiyimlarni do'konlarga, optovoy xaridorlarga sotishardi. Men boshlaganimda Amerikada ham, masalan, Los Angelesda ham sal hozirga qaraganda ancha boshqacharoq formatda ishlardi. Los Angelesda o'sha 2004-2005 yillarda o'zini kiyim-kechak, ya'ni tekstil sanoati hali bor edi, ishlardi. O'zligi tikishardi, o'zligi materialni, matoni to'qishardi, o'zligi tikib, o'zligi dizayn qilib, o'zligi sotishardi. Deyarli bir 3-4 yil davomida mana shu sistema mani o'zim ko'zim oldida o'tgan, yo'q bo'lib ketgan. Ya'ni ular ishlab chiqarishdan, ishlab chiqarish modelidan import modeliga o'tib ketishgan. Xitoyda ishlab chiqarish boshlaganda, o'shin men boshlaganimda bir bilmadim, deyarli pastavchiklardan bir 5-10% balki Xitoydan olib kelardi. 90-95% o'zligi ishlab chiqishardi. 4 yil davomida yoki 5 yil davomida 90-95% Xitoydan olib kelishga o'tib ketib, 5-10% o'sha Amerikada o'zini ishlab chiqaruvchi anaqalarini saqlab qolgan, fabrikalarini, sexlarini saqlab qolgan edi. Juda menimcha bu anaqa bizga qiziq bo'ladigan bir dolzarb mavzu deb o'ylayman. Ya'ni bizda o'sha tekstilmi yoki boshqa ishlab chiqarishni nima kutmoqda? Biz ham o'sha yo'lni ham yuramizmi, bizda ham xuddi shunaqa narsa bo'ladimi, yo'qmi degan savolga masalan aniq Amerikada bo'lgan javob mana shunaqa bo'lgan. Ularda ishlab chiqarish umuman to'xtab, hammasi faqat dizayn razrabotkasini Amerikada qilishardi, ishlab chiqarishni Xitoyga zakaz qilishardi, Amerikaga olib kelib, Amerika orqali sotilardi. Amerikada masalan u mahsulot ozgina ishlab berilib, made in China anaqasi o'zgarib made in USA bo'lardi. Made in USA bo'lgan Amerikada ishlab chiqarilgan bo'lsa, Yevropaga kvotasiz yoki Kanada, Meksikalarga masalan tamojenniy anaqalar pochtalarni to'lamasdan sotishga huquqiga ega bo'lardi. Ya'ni o'sha bu sistema hali ham ishlaydi-da Amerikada. Shuning uchun juda menimcha qiziq bir anaqa bo'lgan transformatsiya bo'lib o'tgan, hali ham o'sha transformatsiya bo'yapti. Juda masalan qiziq modelli bo'lgan. Biz boshlaganimizda masalan internet orqali sotishni 2008-yilda boshlagan bo'lsam, u payt masalan ko'pchilik vendorlar deymiz, biz ya'ni brendlar internet orqali sotish nimaligini bilmasdi. Amerikada bilishmasdi, nimaligini ham bilishmasdi, eshitmagan edi ham. O'sha payt ikkita platsyatka bo'lardi Los Angelesda. Ikkita platsyatka orqali marketplace deymiz biz, ya'ni barcha ishlab chiqaruvchilar o'sha marketplace'da, o'sha platsyatkalarda o'z mahsulotini qo'ya olardi, o'zini do'konini ocha olardi, brendini tanita olardi, o'sha orqali sotishga ham, sotish imkoniyati ham bo'lardi. Platsyatka yoki marketplace o'zi bu ishni qilmasdi, просто joy berib qo'yardi, veb-saytida do'kon ochib berardi ularga. Do'konga mahsulotini qo'yib, masalan, zakazlarni obrabotkasini qilib, to'lovlarni olib, keyin zakazlarni yuborishni anaqa brendlarni o'zi bajarardi. Bu model bo'yicha
2006 yılda birinci sayt açken idik bize. Husanaki etkenlerde anaqa juda qimmat xatolardan bittasi bo'lgan edi. Ya'ni u payt hali bizga ham tayyor emas edik. O'sha paytdagi o'sha Los Angelesdagi brendlar ham bizni tanimagan edi, kimligimizni bilmagan edi. Bu modelimizga o'xshamasdan boshqa modelga o'tishga majbur bo'lgan edik. Ya'ni marketplace o'rniga oddiy onlayn internet do'kon sifatida faoliyat qilishni boshlagan edik. Ya'ni borib qanaqadir ishlab chiqaruvchi bilan yoki brendlar bilan alohida kontrakt tuzmasdan prosta mahsulotini olib veb-saytimizga qo'yardik. Veb-saytda sotilgan bo'lsa, borib mahsulotini sotib olib, keyin xaridorga yuborardik. Bu modelni afzalliklarini upayt oxirgacha tushunib yetib borgan desam yolg'on gapirgan bo'laman, lekin oqibatda marketplace shaklida qanaqadir o'rtacha qanaqadir bitta model bo'lib chiqqan edi-da, ya'ni toza masalan Amazon modeli yoki eBay modeli bo'lmagan, lekin 100% birovni mahsulotini sotib olib, skladga qo'yib, keyin skladdan sotadigan model ham bo'lmagan edi. Ya'ni biz oldin sotardik, sotilgan mahsulotni keyin yig'ib turib xaridorga yubordik. Ya'ni skladni tutmasdik, oldindan masalan, katta obyomda mahsulot sotib olishga katta mablag' talab qiladi. O'sha mablag' bo'lmaganligi sabab mana shunaqa modelni tanlagan edik. Men o'ylaymanki, shu model bo'yicha keyinchalik mana shu marketplace'lar ham boshqa internet bizneslar ham ishlashni boshlagan. O'zini kamchiliklari bor, lekin eng katta masalan, kuchli tomoni katta kapital talab qilmaydi. Siz masalan, pulingizni mahsulot sotib olishga ketkazmasdan mahsulotni tanitishga, reklamaga, veb-saytingizni raskrutka qilishga, Google'da ko'tarishga ketkazasiz. Ya'ni mahsulotga mahsulot og'irligi bo'lgan qanaqadir biznesdan uzoqroq turasiz-da. Hozirgi internetdagi model ham ishlayotgan model ham asosan mana shunaqa. Ya'ni odamlar veb-saytlari bor odamlar o'zini pulini masalan mahsulot sotib olishga ketkazmasdan veb-saytini tanitishga, reklamaga, masalan xaridor bilan tez logistikani qilishga yoki boshqa masalan o'zini xususiyatlari bor bu modelni, masalan eng katta noqulayliklaridan bittasi internetda zakaz qilayotganingizda rasmda ko'rgan mahsulotingiz olganingizda o'sha qo'lingizga kelganda o'sha xuddi shunaqa mahsulot bo'ladimi yoki yo'qmi, masalan qanaqa qilib mana shu ishonch bo'lmagan anaqani ishonchni qanaqa qilib hosil qilsa bo'ladi bu modelda. Masalan, eng katta internetda sotish eng katta qiyinchiliklardan bittasi mana shu, mana shu Amerikada ham, Yevropada ham shu qiyinchilik bor, hali ham bor deb o'ylayman. Shuning uchun mani shaxsiy fikrim bo'yicha internetda agar biznes qilmoqchi bo'lsanglar, asosiy kuchingizni, pulingizni, e'tiboringizni mana shu narsaga ketkazish kerak. Ya'ni mahsulotga emas, endi qanaqa qilib o'sha mahsulotni tanitish kerak, qanaqa qilib Google'da o'zingizni veb-saytingizni ko'tarish kerak, qanaqa qilib veb-sayt konversiyalarini ko'paytirish kerak. Mana shu savollarga ko'proq e'tibor berish kerak bo'ladi deb o'ylayman. 2012 yilda Amerikadan Xitoyga ko'chib o'tganimiz oilamiz bilan Xitoyda ozgina ishlab chiqarish biznesini yo'lga qo'ygan edik. Shu ham asosan o'sha Rossiya bozoriga ishlagan. Biz o'ylashimiz bo'yicha, masalan, Amerikadagi mahsulot hammasi Xitoyda kelgan, Xitoydan kelganligi uchun biz ham o'sha qibori bo'sh yerda joylashgan o'sha yerda biznes tashkil qilsak, ishlab chiqaruvchiga yaqinroq, arzonroq narxlarda topamiz deb o'sha niyatdan borib, Xitoyda bitta kiyim tikish sexini ochib, o'shdan Rossiyaga, keyin Amerikaga eksport qilishni boshlagan edik. Bu tajriba 2 yil davom etdi. Oxirida muvaffaqiyatli bo'ldi deb aytolmayman, chunki bu ham Rossiyada 2014 yilda esingizda bo'lsa, valyutni krizis bo'lgan. Gazeta bir oy, bir yarim oy davomida dollar narxi 2 barobar oshganligi sababli bizani, masalan, Rossiyadagi biznesimizni to'xtatishga majbur bo'lgan edik. O'sha Valbris nomam bizani anaqamiz to'xtab qolgan. Ular ham eksport modeli bo'yicha ishlayotgan barcha bizneslar o'sha payt juda katta qiyinchilik bilan qiyinchiligiga duch kelib, ko'pi yopilib ketgan edi.
o'sha 2015-yildan beri kelgan Xitoydagi ishimizni yopib, O'zbekistonga qaytib kelgan edik. 2015-yildan beri men O'zbekistonda ish yurityapman. Biznesni Amerikadagi masalan, veb-saytimizni hali ham davom ettiryapmiz. Qanaqa model tuzdik masalan, bu yerdan O'zbekistondan polniy tsifrovoy poddershka, ya'ni programmirovaniyasi bo'lsin, marketing bo'lsin, content management bo'lsin, ya'ni veb-saytga aloqali hamma ishlamlar bu yerda O'zbekistondan yuritilyapti. O'zbekistonlik mutaxassis bolalar ish qilyapti. A logistikani faqat biz Amerikada qoldirdik. Ya'ni zakaz kelganidan keyin zakazni yig'ib, korobkaga joylashtirib, xaridorga yuborishni faqat Amerika bajaryapti. Shuni ham masalan biz 2019-yili yozdan boshlab, mana yarim yil bo'ldi. Bu modelni biz outsourcega berdik. Outsource degani biz o'zimizni ofisimizni bu narsadan chiqardik va boshqa firmani bu ishga yolladik. O'sha firma bu ishni qiladi. Bizani modelimizga hozir bu ancha arzonroqga tushyapti. Ya'ni постоянный издержкалар deyiladi. Постоянный издержкаларimiz ancha kamaydi o'shani sababli постоянный masalan сотрудникларni yollashga majbur bo'lardik. Постоянный сотрудникimiz yo'q. O'sha firma ham ishni bajaradi. I zakaz bo'ylab, masalan, zakaz bo'yicha model bo'yicha ishlayapmiz-da. Masalan, zakaz bo'lsa to'laysiz, zakaz bo'lmasa to'lamaysiz. Agar o'zingiz ofisingiz, o'zingiz xodimingiz bo'lsa, постоянный anaqalaringiz, издержкаларingiz bo'ladi. Har doim zakaz bormi, yo'qmi, bir xil maosh to'lashingiz kerak, arendani to'lashingiz kerak, internet, parkovka ancha katta summaga chiqib ketishi mumkin. Aytmoqchi bo'lganim nima? Bu model o'zi aslida dropshipping modeli deb aytiladi. Dropshipping modeli bizda hali tanilgan deb o'ylamayman. Amerikada lekin juda katta e'tiborga hozir ega bo'layotgan model. Ko'pchilik mana shu model bo'yicha ishlashni boshlayapti. Ya'ni qanaqa ishlaydi? Aslida veb-sayt sotuvchi veb-sayt, siz masalan nimadir veb-saytdan sotib olasiz. U o'zi mahsulotni ko'rmaydi. Mahsulotni ishlab chiqaruvchisi bor. Mahsulot ishlab chiqaruvchisi u mahsulotni skladga yuboradi. Siz masalan mahsulotni o'zingizni xaridoringizga sotganingizdan keyin u sklad mahsulotni o'sha sizni sotib olgan veb-sayt nomidan xaridorga jo'natib yuboradi. Ya'ni veb-sayt sotib olmaydi ham uni ular faqat marketing bilan ovora bo'ladi, ya'ni sotganni harakat qiladi. Sotgandan keyin o'sha skladdan o'zi prямой chiqazib yuboradi. Amazonda masalan bu model bo'yicha ishlaydi. Amazonni eshitgan do'stlar hammanglar. Amazonda masalan 3 xil model bor. Amazonning o'zini mahsuloti, ya'ni o'zini skladida o'zi sotib olgan mahsulotini sotishi bor. FBA degan model bor, Fulfilled by Amazon, Amazon deb tarjima qilinadi. Bu Amazon o'zini skladiga birovni mahsulotini qo'yadi va sotganda birovni mahsulotini o'zini nomidan yuboradi. Ya'ni o'zi sotib olmaydi, prosta siz olasiz o'zingiz mahsulotingizni, Amazonning skladiga qo'yasiz, o'sha skladiga arendani to'laysiz. Amazon sizning nomingizdan masalan sotilgan payt o'zi chiqazib yuboradi. Agar klient masalan xaridor xohlamasa yoki qaytarib yuborsa, qaytarib olganini ham qabul qilib olib, pulini ham sizga qaytarib beradi masalan. O'shunaqa model bor. Uchinchi modeli bu siz o'zingizning skladingizdan o'zingizning mahsulotingizni Amazonda sotasiz. Ya'ni sotganingizda o'zingiz skladingizdan olib o'zingiz yuborasiz. Qaytarib yuborgan masalan xaridor qaytarib yuborsa, siz o'zingiz qaytimini qabul qilib olib, pulini o'zingiz qaytarib berishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana shunaqa model bo'yicha dunyodagi eng katta internet biznesi ishlaydi. Ular u modelni o'ylab topmagan, lekin muvaffaqiyatli qilgan asosiy o'yinchilardan bittasi o'sha Amazon deb bilamiz bu narsa, bu biznes modelini. Qisqacha shu ma'lumotni bermoqchi edim o'zimizni hozirgi biznes to'g'risida. Endi ruxsat bersanglar, o'zingizlardan so'ramoqchi edim. Masalan, nima savolingizlar bor, qanaqa expectation deymiz, qanaqa savollarga javob topaman deb kelgansizlar bu yoqqa. O'sha savollarni keyin sekin-sekin o'zimni tajribamdan sizlar bilan sizlarga tushuntirganni harakat qilaman. Bormi savollar?
Klient nam qanaqa qilib dagavor qilishni so'rayapsizmi? Internetdanmi? Men bizadagi chet elda masalan ishbilarmon bunaqa savolni o'ziga kamdan kam beradi masalan. Bu toza O'zbekiston ishbilarmonining savolida. Chunki qanaqa qilib dagavor tuzib qaysi dagavor asosida pulni chiqazvorib, bank u dagavorni qabul qilib, chiqazvora oladimi, chiqazvora olmaydigan, unaqa savollarni umuman berishmaydi o'zligiga. Endi, masalan, publichna oferta degan tushunchani bilasizlar, veb-sayt u publichna oferta. Ya'ni siz o'z mahsulotingizni internetga qo'yganingizda, birov o'sha mahsulotni sotmoqchi bo'ldimi, sizdan dagavor tuzish shart emas. O'sha veb-saytingizni o'zida o'z anaqasini xaridini qiladi, o'shni o'zida to'lab oladi yoki to'lash uslubini tanlaydi. Masalan, o'shni o'zida emas, faqat mahsulot yetib kelganda ham to'lashi mumkin. O'sha to'lash uslubini tanlaydi, checkout qiladi, bo'ldi. Siz o'z mahsulotingizni yuborasiz, yo to'lovni qabul qilib keyin yuborasiz, yo yuborganingizdan keyin u qabul qilgandan keyin to'lovni berishi mumkin. O'sha model bo'yicha ishlaydi. Dagavor degan tushuncha optovi biznesda ham yetta yo'q. Har holda mana bunaqa oddiy oldi-sotdi ishlab bo'yicha ishlab chiqarishda balki bordir. Lekin meni juda ko'p boshida qiziqtirgan mavzu, har doim bankka borsangiz dagavor so'raydi, pul o'tkazaman desangiz dagavor so'raydi. Men umuman tushunmasdim-da, nimaga bu narsalar kerak, hali ham tushunmayman. Umuman keraksiz narsa. Har holda dunyoda bu narsa anchadan beri ishlatilmaydi. Yana masalan, O'zbekiston to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, internetda ish yuritgan labomi oringlarda. Mana nima ish qilasizlar? Qatta sotasizlar? Instagramda. Sizda qatta? Prilojeniya orqali telefonda sotasizlar? Yana kimda bor? Instagramda. Sizlarda? Sayt orqali. Saytingizlar bor. Sizlarda nima? Telegram, Instagram. Qanaqa mahsulotlar sotiladi? A? Kiyim-kechak. Sizlarda? Mebelni seriya. Sizlarda nima? Sport tovar. Siz o'zingiz saytingizda sotasizmi? Tushunarli. Masalan, o'zini saytda sotayotganlardan so'ramoqchiman. Saytdan sotma, Instagramdan, Telegramdan sotadiganlardan, sotadiganlarga ham savolda. Masalan, nima sababli Instagram yoki Telegramda ishni yuritishni boshlagansizlar? Veb-saytni qilish mukammalligi yoki murakkabligi uchunmi yoki umuman, masalan, qanaqa qilib qilishni bilganingizda yoki o'sha narsani sizga birov tayyor qilib berganda veb-sayt orqali qilarmidingizlar yoki baribir ham Telegram, Instagram yetib otardimi sizlarga? Nima deysizlar? Orqali sotsam. Sizlarda mebel edi-da? Mebel. Ha, mebel anaqalari. Komplekt uyishinglar. DSP, laminat shunaqa mahsulotlar. Mebel ne seriyalar. Yana kim anaqa qilgan edi? Sizda qanaqa edi? Instagramdami? Instagramda. Bitta hozir mana bitta juda qiziq bir mavzu. Mendan ko'pincha so'rashadi, masalan, veb-saytda biznes qilish kerakmi yo'qmi? Chet elda masalan, veb-sayt bu mana bu onlayn biznes, web-based biznes deyishadi, ya'ni veb-sayt orqali, desktop, ya'ni oddiy kompyuter orqali boshlanganligi uchun odamlar shunga o'rgangan. Bizda internetni ishlatuvchilar, masalan, aholi asosan internetga telefon orqali chiqadi, to'g'rimi? Ya'ni ko'pchilikni uyida, endi O'zbekiston respublikasi miqyosida oladigan bo'lsak, ko'pchilikni uyida internet telefonda faqat. Ya'ni internetda masalan savdo-sotiq qilaman desa yoki narsa sotib olaman desa telefon orqali chiqiladi O'zbekistonda. Chet elda bunaqa emas. Chet elda asosan chet elda ham masalan telefonning qismi o'sib boryapti, lekin asosiy o'rgangan mana klassikiy model desktop orqali yoki laptop orqali internetga chiqib zakazini o'sha internet orqali kompyuterdan qilishadi. Ular masalan kompyuterda o'rganib, sekin telefonlarga o'tishga harakat qilyapti yoki o'tyapti hozir. Bizda mana bu desktop qadamini biz sakrab o'tganmiz. U ostanovkada bizani avtobus to'xtamagan.
Bizda to'g'ridan to'g'ri mana shu sotsialniy social commerce deyiladi, ya'ni sotsialniy networklar orqali Facebook bo'lsin, Telegram bo'lsin, Instagram bo'lsin, o'shanga to'g'ridan to'g'ri sakrab o'tganmiz. Web commerce, ya'ni internet o'sha oddiy disk veb-saytlarga asoslangan kommersiyaga O'zbekistonda bu narsa boshlanadimi yoki u anaqa dastanovkada to'xtaymizmi yo'qmi, uni narsani aytish qiyin. Mendan masalan ko'p so'rashadi, men bilmayman. Masalan, sotsialniy networklar orqali, ya'ni Telegram yoki Facebook yoki Instagram bo'lsin, bu narsani qilish ancha yengil. Tadbirkorlarga ham yengil, to'g'rimi? Sizlar masalan, do'koningizni qanchada ochgansizlar? Bir kunda qilganmisizlar? Bir kunda shunda zapusk qilib, sразу mahsulotni qo'yishni boshlagansizlar, to'g'rimi? To'lovlarni qanaqa qilib qabul qilasizlar? Kesh, naqd ishlaysizlar, to'g'rimi? O'sha tovar, masalan, naqdni ham, qolgan to'lov uslublarini ham anaqasi qancha protsent? 90% naqd, 10% mana shunaqami yoki predoplata yo'q-a? Bizani masalan, Husan akam aytib o'tgandirlar, 5 oydan beri Paymeda ishlayapman. O'zimizning ichki statistikamiz bor-da, masalan, bizda O'zbekistonda to'lovlarni asosiy qismi hali ham naqd orqali bo'ladi. Ba'zi merchantlarimiz bor, ya'ni ba'zi klientlarimiz bor, masalan, firmalar 90% gacha to'lovlari naqd pul orqali qabul qilishadi. Ba'zilari bor 70% deydi, ba'zilari 80% deydi, lekin hammasida asosiy to'lov uslubi hali ham naqd pul O'zbekistonda. Mani shaxsiy fikrim bo'yicha mana shu internet kommersiyani asosiy rivojlanib ketishini engellab turgan yoki to'xtatib turgan masalalardan bittasi shu. Ya'ni bizda onlayn to'lovlarga yoki tsifrovoy to'lovlar deymizmi, telefon orqali o'sha payme click boshqa uslubdagi to'lovlarga ishonch yo'q aholida. Ya'ni to'lasam o'sha mahsulotni olamanmi yoki kelgan mahsulot o'sha sotib olgan mahsulotimga o'xshaydimi? Xuddi o'shansi bo'ladimi? Agar boshqa narsa kelgan bo'lsa, qana qilib pulimni qaytarib yubora olaman? O'sha savollarga masalan odamlar shu narsa masaladan qo'rqqanligi uchun internet kommersiyasini to'xtatib turgan asosiy masalalardan bittasi shu deb o'ylayman, deyman. Qanaqa masalan dunyoda bu mavzuda tajriba bor? Masalan, Xitoyda agar bilsanglar, hozir statistikam bor edi, tayyorlab keluvdim sizlarga. Xitoyda asosiy internet bo'yicha mana agar anaqaga e'tibor bersanglar, birinchi o'rinda Xitoy turadi, ikkinchi o'rinda Amerika keladi, keyin qolgan davlatlar keladi. Uchinchi o'rinda Velikobritaniya keladi, ya'ni Angliya. Bu internet kommersiyasi rivojlanganligi bo'yicha, ya'ni obyomlar bo'yicha kim qaysi o'rinda turibdi? Ya'ni Xitoyda bir necha trillion dollarlik yillik оборот internet orqali o'tadi. Undan keyin ikkinchi o'rinda hozir Amerika kelyapti. Xitoy 2 yildan beri 2017 yildan beri Amerikani oshib o'tgan bu ko'rsatkich bo'yicha. Xitoyda agar bilsanglar, xuddi shu muammom ham ular ham to'qnashgan. Masalan, aholi internet yoki onlayn to'lovlarga ishonmagan edi. Alibaba paydo bo'lgandan keyin biz masalan Jack Ma'ni biznesini hamma Alibaba orqali biladi. Lekin Xitoyda bu Taobao shaklida tanishadi. Ya'ni Taobaoda ularni eng uzoq qishlog'idagi dehqon yoki qanaqadir fermer qanaqadir korzinkalarni to'qib sotadi. Eng katta masalan eng mashhur internet bizneslar yoki elektronika ishlab chiqaradigan firmalar ham o'sha Taobao orqali sotadi. Hamma Taobaoda mahsulotini sotadi. To'lov asosan Alipay sistemasi orqali o'tadi. Alipay ham o'sha Alibaba'ning biznesi. Uni masalan Amerikadagi PayPal'dan asosiy farqi nimada deb so'rasangiz, Amerikada masalan mahsulotni yoki bir narsani sotib olganingizda oldin to'laysizlar, pulingizni yechib oladi, keyin mahsulotni yuboradi sizga. Mahsulotni olganingizdan keyin agar to'g'ri kelmasa, masalan sizlar deylik
yashil ko'ynakni sotib oldinglar, sizlarga qizil ko'ynakni yubordi. O'sha описаниеге yuborilgan mahsulot to'g'ri kelmadi deb sizlar o'sha PayPalga yoki bankingizga murojaat qilasizlar, u pulingizni qaytarib beradi. Keyin sotuvchimdan o'zini anaqasini boshlaydi. Ya'ni sotuvchiga kelgan e'tirozni bildiradi, ko'rsatadi, nimaga bunaqani yubording, shunaqa bo'ldimi? Sotuvchi o'zini isbotini, dalilini ko'rsatish kerak. Ya'ni xaridor bu narsaga qatnashmaydi. Xaridor prosta aytadi, "Men o'sha kutgan narsamni olmadim yoki kutgan narsam kelmadi" deydi, bo'ldi. Shuni aytsa yetarli, pulni sizlarga qaytarib beradi, keyin razberatsiya qilish boshlashadi. Xitoyda nima qilishgan? Bu sistema ishlamaganligi uchun ular Alipay'da birinchi bo'lib shu narsani tatbiq qilgan. Ya'ni siz mahsulotni sotib olganingizda sizning hisobingizdan pulni Alipay yechib oladi-da, lekin sotuvchiga pulni hali o'tkazmaydi, o'zi ushlab turadi. Escrow hisob raqami sifatida escrowda ushlab o'tiradi bu narsani. I keyin sotib olgan odam mahsulot olgandan keyin e'tirozim yo'q, hamma narsaga roziman degandan keyin o'sha pulni sizga beradi. Ya'ni agar u xaridor agar yo'q, men kutganimdagi bo'lmadi yoki boshqa narsa sotib olgan edim, xolamayman bu narsani desa, pulni sizga bermaydi. Yana o'sha xaridorga pulingizni qaytarib beradi. Ya'ni ular mana shunaqa uslubni ishlab topgandi. I men o'ylashim bo'yicha agar O'zbekistonda mana shu model bo'yicha harakat qilinsa, balki bizani ancha anaqamiza internetga odamlarni ishonchi shuna qilib ko'paytirsak bo'ladi. Yana masalan shaxsan bilishim bo'yicha Telegram orqali Turkiyada masalan mahsulotlarni zakaz qilishganda sizlar ham bilasizlar, kiyim kechaklarni ilgari predoplata modeli bo'yicha ishlanardi, hozir konkurentsiya ko'payib ketganligi uchun oldin to'lovni oldindan olishmayapti. Masalan, siz zakaz berasiz, постоянный клиент bo'lganligingiz uchun sizga masalan ishonadi sotuvchi, molini mahsulotingizni olib kelib bergandan keyin naqdni o'sha eshigini eshigida berib yuborasiz unga, to'g'rimi? Mana mana shu modellarni sifrovizatsiya qilsak agar o'ylashim bo'yicha mana ishonchim komil, bizda ham o'sha internet kommersiyasi rivojlanib ketadi. O'zbekistonda yoki o'zimizdan boshqa ilojimiz yo'q. Bu narsaga ochilamiz, baribir ham 1 yilda boshlanadimi, 2 yildan keyin bo'ladimi, 5 yildan keyin bo'ladimi, baribir ham bu narsa boshlanadi. Amerikada masalan, hozir bu narsa shunchalik rivojlanib ketganki, Amazon orqali yoki internet orqali narsalarni sotib olish bizga biznes sifatida biz masalan optovoy targ'ovli qilganmiz. Ya'ni biz magazinlarga kiyim-kechak sotamiz. Bizani xaridorlarimiz mana bunaqa roznitsa emas, chakana savdo emas, optovoy, anaqalarga, do'konlarga, butiklarga kiyim sotamiz. Yildan yilga savdoni obyomi masalan deylik, deyarli 2011-2012 yildan beri obyomi regularni tushib borgan. Biz juda katta masalan marketing va isledovaniyalar qilganmiz, AB testlarni qilganmiz, xaridorlarga savollar so'raganmiz. Nima sababli bizdan zakaz qilishlarni obyomi tushib kelyapti, tushib ketyapti. Ular shu narsa javob qaytargan, masalan mahsulotdan rozimizlar, mahsulot yaxshi, sifati yaxshi, servisingizlar ham yaxshi vaqtida chiqazib yuborasizlar, narxlaringizlar ham tuzuq deb javob berishadi, lekin bizda prosta biznes slow deyishadi. Tarjimasi prosta biznesimiz sekinlashib qolyapti deyishadi. Yildan yilga do'konlarni, masalan, egalarining bizneslari, mana offline do'kon deymiz-ku, masalan, targ'ovat sentrlarida joylashgan do'konlarni bizneslari, savdo sotiqlari kamayib boryapti Amerikada. Bu hattoki mana bu katta mall deyiladi ularda, katta targ'ovat sentrlar, savdo markazlari yopilib ketyapti. O'nlab yopilib ketyapti. Masalan, yaqinda o'qigan edim, Macy's degan bitta brand bor. Bizani bilmayman, Red Tag deyish qiyin, ular hamma narsa sotadi. Kiyim-kechakdan hamma narsa bor ularda. I Amerika bo'yicha bir necha mingta do'koni bor. I ular Anchor Store deyishadi. Anchor Store degani targ'ovat sentri bilsanglar, ularda qanaqa tuziladi. Targ'ovat sentrida 2ta yoki 3ta yoki 4ta asosiy katta do'kon bo'ladi. 2ta burchagida yoki 4ta burchagida. I orada mayda do'konlar bo'ladi. Agar Anchor do'kon, ya'ni o'sha katta asosiy do'konlardan bittasi yopiladigan bo'lsa,
yoki ikkitasi yopiladigan bo'lsa, butun targ'ovat sentri o'ladi. Ya'ni odam kelmaydi, kichkina do'konlar ham hammasi yopilib ketadi. Amerikada mana shunaqa jarayon ro'y beryapti hozir. Ya'ni biznes shunchalik odamlar internetdan zakaz qilishga o'tib ketganki, offline, ya'ni oddiy mana bu klassik bizneslar yopilib ketishga majbur bo'lyapti. Biz ham masalan shu narsaga moslashishga majbur bo'ldik. Bu narsani yetib tushunolishimizga ham ancha vaqt talab qildi, kerak bo'ldi. Lekin biz masalan juda qizo ahvolga tushib qoldik-da. Internetni birinchi bo'lib o'zimiz boshlaganmiz o'sha sohada. Los Angeles Fashion Districtda birinchi boshlagan firmalardan bittasi bo'lganimizga qat'iy nazar qaramasdan shu internetga savdo o'tib ketayotganini anaqasi jirtvasi bo'lib qoldik-da biz ham. Bizani biznes savdo sotuvlarimiz tushib ketdi shuni sababli, chunki bizani klientlar zakaz qilish to'xtashdi, chunki ular o'zligi mahsulotini sota olmay qolishdi. Qanaqa yechimlarga masalan biz qanaqa yechim topganmiz? Hozir veb-saytimizda asosiy yoki asosiy deyishim qiyin, lekin savdo sotuvining katta qismidan bittasi biz цифровой produkt sotyapmiz. Цифровой produkt nima degani? Bizani xaridorlar internet butun biznes internetga ko'chib ketayotganligini ko'rib, o'zligi ham masalan o'zini do'konini o'sha targ'ovat sentridagi do'konini yopib, Instagramda yoki o'zini veb-saytini ochib, ko'nilarni o'shna qilib sotishni boshlashgan. Ya'ni ular ham o'sha trendni ketidan borishga majbur bo'lishgan. Bularga o'sha internet do'konini, internet sahifasini yuritishga yordam kerak bo'lgan. Biz bu narsada mutaxassis bo'lganligimiz uchun kelinglar pulni mana shu ko'ynak sotishdan emas, bizani xaridorlarimizga o'sha internet do'konlarini ham yordam berishdan topinglar deb o'yladik-da, o'shunaqa modelni taklif qildik. Ya'ni hozir biz podpiska modelini ochdik. Bu degani bizani xaridorlarimiz oylik podpiskaga qo'l qo'yadi-da. Oylik podpiska masalan bizda ikkita model bor, $50 model bor, $90 model bor. O'sha model bo'yicha biz har oy ulardan pul olamiz, avtomatik tarzda ravishda yechib olinadi hisobidan. Buni hisobiga nima beramiz? Ularga biz masalan veb-saytimizdagi inventory, ya'ni veb-saytda qo'yilgan mahsulotni sinxronizatsiya qilib beramiz. Ya'ni biz fayl beramiz. Ularni veb-saytimdan bizani veb-saytga o'zgarish bo'lganda, ularni veb-saytida ham o'sha narsa o'zgaradi. Biz masalan qanaqadir mahsulotni qo'shsak, ularga ham qo'shiladi. Biz sotib olsak, qolmagan bo'lsa, ularda ham veb-saytidan yoqiladi. Ya'ni u juda katta qiyinchilikdan biz unga o'sha yechimini taklif qilamiz. Agar o'zi qo'yaman desa bitta-bittalab, masalan, bizani veb-saytda 3000 dan ortiq mahsulot bor. Internetga o'sha 3000 ta mahsulotni qo'yaman desa, yarim yillik ketadi kamida. Biz masalan, o'shunaqa shaklga keltirdik-da, bitta faylni masalan, uni bizani veb-saytdan olib, unga uni veb-saytiga upload qilib berishgan, bilmayman, 1-2 soatlik 5 minutda qilsa bo'ladi, 2 soatda g'zeta o'sha veb-saytiga bizani mahsulot chiqadi. Bizda tugasa, unda ham tugaydi. Mana shu narsani sotishni boshladik. Ya'ni pulimizni biz o'sha klassik modelda ko'ynaklarni olib, ustiga masalan mahsulot sotib olasiz, ustiga o'zingizni foydangizni qo'shasiz, keyin sotasiz-da. O'sha modeldan biz ya'ni 1-2 yilda xudo xolisa anaqa qilmoqchimiz, o'zimizdan chetlashtirmoqchimiz, polностью ana цифровой modelga o'tmoqchimiz. Bu yerda biz masalan faqat bu poddershkani emas, internetni qanaqa yuritishni o'rgatamiz, veb-sayt qanaqa ochishni o'rgatamiz. Bir xillar bor, masalan, o'zi veb-sayt qila olmaydi, ularga veb-sayt ham qilib beramiz, molimizni ham, mahsulotimizni ham qo'yib beramiz, hamma nastroykalarni qilib beramiz, sen faqat olginda shunda reklama qilgin, sotgin. Mahsulotni ham sota olmaysan bizdan deymiz, sen sotganingda biz olib xaridoringa primoy sani nomingdan chiqazib yuboramiz. Uni o'zini, masalan, firmani birkalari bo'ladi, o'zini brendi bo'ladi, o'sha brendini paketlarga yopishtirib, korobkasiga yopishtirib, xuddi uni nomidan ketgandek biz chiqazib yuboramiz. O'sha dropshipping modeli deb shuni aytadi. Hozir shu model bo'yicha ko'pchilik ishlashni boshlayapti Amerikada. Mani o'zimni shaxsiy anaqam rejam menimcha yana 5-6 yilda hozir mana shu model bo'yicha ishlaydigan kompaniyalar katta gigantlar paydo bo'lyapti. Ular ham masalan kichkina mana shunaqa model bo'yicha ishlaydigan bizneslarni sotib olib sekin-sekin mana shu model bo'yicha bozorni egallab olishadi. Hozir endi shunaqa harakat bo'lyapti. Bu masalan savolingiz bo'lishi mumkin.
Bu model O'zbekistonga nima daxli bor? Bizda bu narsa bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Mani o'zimni ishonchim komilki, bunaqa narsa bizda ham bo'ladi. I bizda masalan Amerikada bu narsa 10-15 yil bu narsaga ketgan bo'lsa, bizda 4-5 yilda bo'lib ketishi mumkin. Balki undan ham tezroq bo'lar, balki umuman boshqacha model oqibat mana shu narsani oxirida bo'lar. Balki biz masalan O'zbekistonda bo'lib turib, o'sha Amerikada mana shu sifrovoy modellarni sifrovoy mahsulotni hozir o'zimizga betta qilib, o'zimizga sotsak bo'ladi. Masalan, agar bilsanglar, internet yoki internetga aloqali bo'lgan mahsulotlarni juda ko'p deyish qiyin, lekin ancha sotib muvaffaqiyatli bizneslar qilgan odamlar bor oramizda. Veb-saytlarni qilishadimi, outsourcingda qanaqadir servislarni bajarishadimi? Shunaqa odamlar ko'p. eBay'da, Amazon'da sotadigan o'zbeklar ham bor, masalan, O'zbekistonda bo'lib turib. Yana masalan, bizani ana ikat mahsulotlar bor, bilasizlar, suzani mahsulotlar bor, gilamlar. Shu narsalarni ham masalan Buxorodan o'tirib Amerikada sotadigan odamlar bor. Biz aytdi, unaqa odamlarni ko'rganmiz. Mani aytmoqchi bo'lganim, biz ham sal o'zimizni ongimizni yoki gorizontimizni kengroq qilib, mana shunaqa modellarni o'ylab, dunyoda qanaqa trendlar bo'lyapti, nima yangiliklar bo'lyapti, shularni sal aniq qilishimiz kerak, o'rganishimiz kerak, o'qishimiz kerak ko'proq. Agar o'sha modellarni bilsak, ko'rsak, bizda masalan nima bo'ladi 5 yildan keyin, 3 yildan keyin qanaqa internet kommersiya betta bo'ladimi, qaysi ahvolda bo'ladi, qanaqa shaklda bo'ladi. Shu narsalarga biz javob topsak bo'ladi deb o'ylayman. Yana qanaqa savollar bor? Rahmat savolingiz uchun Sobirjon. Masalan, men hozir aytib o'tgan o'zimizni biznes transformatsiyamizni mol sotishdan xizmat sotishga o'tgan edik. Agar siz aniq e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha podpiska bo'yicha inventory file deymiz, masalan, inventory sinxronizatsiya qilib berish, veb-saytini nastroykasini qilib berish bu xizmat, ya'ni mahsulot emas. Podpiska bo'yicha xizmatlarni masalan podpiska bo'yicha olish juda rivojlangan, juda popularniy bizneslardan bittasi deb o'ylayman. Masalan, o'zimizda shaxsan search engine optimization deyiladi, SEO degan bitta termin bor. Ya'ni Google'da qanaqa qilib veb-saytingizni ko'tarish masalasi. Organik rezultatlarda, ya'ni pul to'lamasdan qanaqa qilib masalan poiskga kirgizganda sizning veb-saytingiz birinchi sahifada chiqarish masalasi. Biz masalan u narsani o'zimizga qilib borganmiz ancha yillardan beri, keyin outsourcingga berganmiz. Hindistonda bitta firma outsourcingga unga to'laymiz xizmat. U bizga bu narsani polnisi bajarib beradi. I internetda masalan veb-saytni ma'lum manaqasida pozitsiyasini saqlab qolishga yordam beradi. Sizlar masalan arxitekturni dizayn qiladigan bo'lsangiz, buni ham masalan podpiska bo'yicha qilsangiz bo'ladi. Agar постоянный anaqangiz bo'lsa, klientlaringiz bo'lsa, deylik maklerlar bilan yoki anaqalar bilan dilerlar bilan qanaqadir aloqalar bo'lsa, ular uyni sotib otganda arzonga yoki tekinga masalan dizaynni ham sotishi mumkin yoki hovli sotganda, yer sotganda siz ular bilan qanaqadir anaqa kelishuv qilib, o'shani komissiyasini hisobiga o'zingizlarni podpiska modelingiz bo'yicha o'tkazsangiz bo'ladi optovi klientlarga yoki rozinchni klientlarga ham internet orqali sotsangiz bo'ladi. Juda xizmat masalan mahsulotdan bizda yengilroq sotiladi deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Ismim Kamol. Ikkita savolim bordi. Sizlar Amerikada qo'llagan modelimiz deyapsiz. Oldin sotib turib, keyin yoni sotib olib olib berish modeli. Bizda shuni qo'llasa bo'ladimi? Keyin yana bitta savol. Misol uchun hozir Alipay o'sha Alibaba'ga Xitoydagi narsa emas, $2 turadigan mahsulot zakazsa, azimagan nima bilan shu narxda bizga masalan yetkazib beryapti misol. Logistikani butun dunyo bo'yicha. Shuni masalan logistikasini qanaqa qilib shular minimalni summaga olib chiqqan, shu bo'yicha bir siz fikringizni bilmoqchi. Men ruxsat bersangiz, rahmat savolingiz uchun. Ikkinchi savolingizdan boshlayman. Xitoyga boshida Xitoyda ish boshlaganimizda men mana shu muammo bilan duch kelganmanda,
internet orqali Amerikaga sotganlarni ko'rganmiz. Juda katta obyomda Amerikaga sotishadi. AliExpress hammanglar bilasizlar. AliExpress bitta veb-saytdan bittasi. Bir nechta veb-saytdan bittasi faqat. eBay'ning o'zida, Amazonning o'zida prime Xitoydan sotib o'tirishadi. Ular nima qilishdi? Xitoy davlati o'sha Alibaba orqali Amerika davlatimdan, ya'ni pochtovi xizmatimdan xabaringlar bor, pochtovi xizmatlar deyarli barcha davlatlarda davlatga tegishli. Hammasi ubitichni. Amerika pochtasidan Xitoy pochtasi o'zaro kelishuv qilib, e-packet degan bitta servis taklif qilgan Xitoy tadbirkorlariga uchun. U nima? Xitoydan oddiy pochta bilan, Xitoy pochtasidan Amerikaga 10 kun ichida juda arzon narxda i anaqa tracking nomeri bilan, ya'ni o'zini nomeri bor, o'sha nomer orqali paketingizni anaqangizni, masalan, sotib olgan mahsulotingizni qattaligini har doim internetga kirib ko'rishingiz mumkin. Hozir masalan chiqib ketdi, Xitoy chegarasiga yetdi, Amerikaga yetib keldi, Los-Anjelesga keldi, 5 kundan keyin olasan degan anaqani postoyanda internetli bo'lmayin ko'rib olsangiz bo'ladi. Shuni ham qana qilib teshit nima qiladi? Datchigi yo'q, to'g'rimi? Yo'q, datchigi bo'lmaydi. Har anu to'xtagan tochkasida skanirovat qilishadi-da, sistemaga tushadi bazaga. Shu orqali. Ha, masalan, deylik Xitoydan 5 kun, 2 kun oldin chiqib ketdi, lekin Los-Anjelesga hali yetib Los-Anjeles tamojniyasidan o'tmadi. Siz uni samolyotda hozir ketyapti, qaysi anaqadan o'tib ketyotganini ko'rmaysiz. Prosta o'sha tochkalardan o'tgan momentini ko'rasiz-da. Har bitta tochkaning o'zining skaneri bor, bazaga tushadi. I masalan, 1 kilosini $10 Amerikaga yuborsa bo'lardi. Hali ham esimda o'sha narx. O'zingiz masalan, IPEC orqali emas, masalan, DHL yoki FedEx orqali yuboraman desiz, juda qimmatga tushadi. O'zbekistondan bo'lib turib, hozir Amerikaga yuboraman desiz, pochta orqali o'sha $10 ancha qimmatroqga yuborasiz. Agar xabaringiz bo'lsa. Bu mana shu kelishuv orqali Xitoy o'z uchun o'sha Amerika bozorini ochdi. Amerika bozoriga kirdi. Amerikadagi o'sha konkurentlarini yo'q qildi deyarli. Masalan, ma'lum mahsulot kategoriyalari bor. Aksessuarlar, sotuv telefonlarining aksessuarlari bor masalan. O'sha aksessuarlarda amerikalik ishlab chiqaruvchi deyarli yo'q. Chunki hammasini o'sha Xitoy egallagan. I bunaqa kategoriyalar juda ham ko'p. Shuning uchun ularda bu sistema Xitoyga masalan juda katta foyda bergan. Amerikaga endi bilmadim, amerikalik ishlab chiqaruvchilarga menimcha ular xursand bo'lmagan. Lekin borib turib o'sha mahsulotni, o'sha pulini, investitsiyasini Xitoyda qilgan, Xitoyda mahsulotni ishlab chiqarib, Xitoydan prime Amerikaga yuborgan tadbirkorlar ham bor, men bilaman shaxsan. Xitoyda YouTube birinchilardan bo'lishi shartnomani qilib olganimi endi bu yerda? Amerika bo'shtasi bilan. Men shunaqa deb o'ylayman. Qolgan davlatlarda ham shunaqa sistema ishlaydi. Yevropaga yubora oladimi yo'qmi, men aniq bilmayman, lekin menimcha ularda ham boshqa davlatlar asosiy o'yinchilarda bunaqa kelishuv bo'lishi shart. Ya'ni Germaniya bilan men bu ko'rsanglar-da, masalan, Amerika, Velika Britaniya 3-chi o'rinda, masalan, 4-chi o'rinda Yaponiya, 5-chi o'rinda Germaniya. Hammasi eng katta o'yinchilar bilan o'sha kelishuvlari bor deb o'ylayman. Chunki hamma yoqda mana shu Xitoy dominirovat qiladi. Ma'lum deyarli barcha o'sha bozor kategoriyalarida Xitoy orqali keladi mahsulotlar. Rahmat. Birinchi savol bo'yicha, mayli, hozir qisqacha. Nima edi birinchi savolingiz? Oldin sotib turib, keyin u yerdan vikuf qilib olib borib yetkazib berish sistemasi. Bizda qo'llasa bo'ladimi yo'qmi, bizga tayyor emasmi yo'q? Men o'ylashim bo'yicha bizda bu sistema anchadan beri ishlab kelyapti. Agar o'zingizlarning xabaringlar bor, konsignatsiyaga sotishni molni sotib olmasdan, molni olib o'zini magazinda vitrinasida qo'yib sotish bizda onlayn. Bizda o'zi boshlangan. O'sha offline boshlangan. O'sha offline'ni prosta onlinega o'tkazish kerak-da. Masalan, model uchun offline sotib olasmi, onlayn sotib olasmi, deyarli farqi yo'q. Baribir ham o'sha, lekin bu yerda siz faqat rasmini olib turib, veb-saytingizga qo'yib, sotganingizda borib olib yuborasiz, to'g'rimi? Malikada deyarli 80-90% ham shunaqa ishlaydi, to'g'rimi? Sizga vitrinaga telefonni ko'rsatadi, mashina olaman desiz, borib skladdan bitta sklad hammasida bo'ladi, kelib olib kelib sotib yuboradi sizga, to'g'rimi? Bu ham xuddi shunaqa model. Ya'ni bizani aholini ham, tadbirkorlarni ham bu modelga o'rgatish hojati yo'q deb o'ylayman. Ular anchadan beri bu narsani biladi, anchadan beri ishlab kelyapti bizda. Ham juda muvaffaqiyatli modellardan bittasi deb o'ylayman. Kim yana savol so'ramoqchi?
Assalomu alaykum. Savol ko'proq shu qiyinroq backend haqida. Zakaz, ya'ni xaridor zakaz knopkasini bosgandan so'ng shu oxirigacha tovar yetib borgandan keyin shu har qaysi etaplar shunaqa qanaqa avtomatlashtiriladi? Chunki bizda men tushunishim bo'yicha shu narsada sal O'zbekistonda orqaroqdamiz, ya'ni avtomatlashtirish. Chunki onlayn do'kon qilib qo'ysa bo'ladi, bizda ishlasa bo'lsa-ga, lekin obyom kattalashsa bu eng katta muammo bo'ladi. Rahmat savolingiz uchun. Xursand bo'ldim bunaqa savol berganingizga, chunki asosan bizani masalan mutaxassislangan sohamiz ham mana shu. Ya'ni internetda birinchidan veb sahifasida konversiyalarni qanaqa qilib oshirish, keyin konversiya bo'lgandan keyin qanaqa qilib bu narsani xato bermasdan tez xaridorga iloji boricha sifatli va tez anaqa xizmat ko'rsatish masalasida, masalan. Bizda ishlatadigan platformamizda masalan 2006-yilda veb-saytimni ochgan bo'lsam, shu 2006-yildan 2009-yilgacha 3 ta platforma almashtirganmiz. 3 ta platformadan birinchi ikkitasi customli bo'lgan, ya'ni o'zimiz zakaz qilib, programmistlarga o'zimiz yozdirganmiz noldan. Oxirgi platformamiz уже CMS решение bo'lgan, ya'ni tayyor platformani biz shaklini o'zgartirib, ancha ichidagi anaqalarini o'zgartirib, hozir o'shani ishlatamiz. Mana o'zimni shaxsiy ishonchim bo'yicha mana shu oxirgi model, oxirgi variant oxirgi bir 5-6 yildan beri CMSlar juda rivojlanib ketganligi uchun eng qulay variantlardan, eng arzon variantlardan, ham eng sifatli yechimlardan bittasi deb o'ylayman. O'zim shaxsan chunki boshimdan bu modelni ham, bu modelni ham kechirganman. Hozir savolingizga to'xtaydigan bo'lsak, qanaqa qilib bu narsani ta'minlaysiz? Bizda masalan qanaqa qilingan? Zakazni har bitta etapi avtomatik tarzda mahsulot sotib olgan xaridorga email uvedomleniya ketadi yoki SMS sообщение bizda masalan rivojlangan, lekin ularda uncha ko'p ishlatilmaydi. Masalan, SMS nega ko'pchilik qaramaydi? Ko'pchilik elektron pochtasini ishlatadi. Bizda teskarisi, bizda Telegram ko'proq ishlatiladi. Elektron pochtani ishlatmaymiz, o'sha aytgan sababim bo'yicha boshida, chunki bizda o'sha kompyuterlar orqali internetga chiqilmaydi, telefonlar sira kirib kelgan. Shuning uchun internet orqali har birta pog'onasi uvedomleniya oladi. Masalan, bizga zakaz kelgan payt zakazing joylashdi, zakazingni qabul qilishdi deydi. Email yuboriladi. Zakaz obrabotka bo'lib chiqib yuborildi deganda email ketadi. Yuborilganda o'sha tracking nomer deyiladi, UPS mi yoki o'sha pochtovoy servisi tracking nomeri emailga yuboriladi. Qanaqa shaklda yuboriladi? Emailni qabul qilganda o'sha nomer o'ziga bossa, avtomatik tarzda masalan mahsulot qattaligini ko'rsatadi. Hozir masalan chiqib ketdi, 25-chisloda senga keladi, olib kelib beramiz deb progressini ko'rsatadi. Undan tashqari sotib olganingizdan keyin o'sha xaridoringiz bilan muloqotda bo'lish juda muhim deb bilaman. Biz masalan har doim feedback so'raymiz. Feedback ham avtomatik tarzda ketadi. Biz masalan Amazonda ham, eBayda ham sotib ko'rganman. Amazonda masalan o'sha nastroykalar bor. Hamma targ'ov platformasida shu nastroyka bor. O'zida ichida bo'lmasa, qanaqadir applicationlar bor, o'shalarni o'rnatib, o'sha narsani, o'sha instrument ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni mahsulot kelgandan keyin biz qaraymiz, masalan, o'zi aytadi, mahsulot delivered, ya'ni dostavkasi bo'ldi degan uvedomleniya bizga ham keladi. O'sha uvedomleniya kelgandan keyin 1 soat ichida yoki 12 soat ichida biz email yuboramiz. Mahsulot senga yoqdimi? Qanaqadir e'tirozlaringiz bormi yoki savollaringiz bormi? Ishlata oldinglarmi? Ulab ko'rdinglarmi? To'g'ri keldimi? Degan email ketadi. Keyin yana qanaqadir ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin 5-10 kundan keyin yana bitta email ketadi. Hammasi bo'lib 3 ta email yuboramiz biz. Masalan, u narsani anchadan beri o'zini anu isledovniyalari bor. Odamlarni masalan qancha vaqt ichida email ochib, unga javob berib, qiziqishini uyg'otadigan statistikasi bor-da, o'sha statistikaga muvofiq biz ham o'sha emaillarni yuboramiz. Ya'ni xaridorlar ayniqsa bizani masalan optovoy sohada ishlaydigan bo'lsanglar, xaridoringlar ko'p bo'lmaydi, lekin ozgina xaridor katta obyomda zakaz qiladi, agar bilsanglar. Shuning uchun bizda juda bu anu customer service juda muhim rolga ega. Men ham ishonchim komil, bizda ham masalan bu narsa sekin-sekin ro'y beryapti. Agar o'zingiz sezgan bo'lsanglar, masalan kafeynalar
oxirgi 2-3 yilda deyarli har bitta rayonda bor, ko'payib ketdi juda, i servisi ham ancha yaxshi bo'lgan. Ilgari masalan bunaqa konkurentsiya bo'lmaganligi uchun servis ham nihoyatda past darajada edi. Yana bitta narsa, masalan, siz mana veb-sayt bo'yicha tajribangiz borga o'xshayapti. Varonkani bilasiz, masalan, Varonkani men shaxsan juda muhim bitta instrumentlardan bittasi deb o'ylayman. Varonka masalan, Google Analytics'dan yoki Yandex metrikadan nastroyka qilib veb-saytingizga o'rnatsa bo'ladi. I u mamlaka ag'darilgan piramida shaklida bo'ladi. Yo marker. Yo bu marker emas. Ag'darilgan piramida shaklida bo'ladi. Ya'ni sizni mana shu sahifangizga deyarli 100 ta odam kirdi. 100 tadan 50 tasi mahsulotni tanladi, 50 tadan 20 tasi mahsulotni korzinkasiga qo'shdi. O'sha 20 tadan 10 tasi o'zini to'lov ma'lumotini, kredit kartasini ma'lumotini kirgizdi. O'sha 10 tadan kirgizganlardan 5 tasi sotib oldi. I siz ko'rasiz o'sha har bitta pog'onasida qaysi birida masalan eng ko'p xaridorni yo'qotishingiz qaysi birida ro'y beryapti. Agar ko'rsangiz, birinchi sahifada yoki ikkinchi sahifada yoki uchinchi pog'onada odamlar tushib ketayotgan bo'lsa, demak bilasizki, asosiy muammo mashinga, shu sahifada bor, shu qadamga biz katta e'tibor berishimiz kerak deb, o'shanga masalan, sahifangizni o'zgartirasizmi, knopkaning rangini o'zgartirasizmi, knopkani kattaroq qilasiz, bilmayman, boshqa joyga joylashtirasiz, juda ko'p yechimlari bor, o'zining standartli modellari ham bor, o'shani ro'yobga chiqarasizda shunaqa qilib yechimini juda muhim anaqalardan bittasi deb o'ylayman-da, men bizga masalan juda katta yordam bergan. Ahmad, qo'shim savol shunga. Ko'p mana tajribangiz katta, misol uchun Amerikada yoki Xitoyda bu avtomatlashtirilgan, ya'ni ko'proq IT qismini, ya'ni qaysi dasturlar, ya'ni faqat CMS shuni o'zi avtomatlashtirib beradimi, ya'ni uchot, ya'ni upravlenskiy uchot qilganingizda, ya'ni siz hamma xarajatlarni, logistikani, shu tovarni, ya'ni buxgalterski emas, ko'proq upravlenskiy uchot shu qaysi dasturlarda shu avtomatlashtiriladi, shu haqida so'rang. Bizada juda, ya'ni savolingiz uchun rahmat, yaxshi savol. Juda qiynalgan masalalarimizdan bittasi. O'zim shaxsan Excel'dan boshlab, chunki tayyor dasturni topmaganman. Adinas ishlatmaganman, chunki u yodiga hisob-kitobga to'g'ri kelmaydi. Amerikada masalan o'zini QuickBooks degan programmasi bor, asosan o'shani ishlatadi ko'pchilik. Buxgalter ham, buxgalter access anaqasi bor, dostup uruvni bor, keyin oddiy tadbirkor bo'lsangiz, juda ham oddiy tuzilmalari ham bor, juda murakkab tuzilmalari ham bor. QuickBooks anchadan beri ishlatganmiz, lekin bizga masalan qulay deb o'ylamayman bu narsani, chunki shaxsan o'zim boshlaganman bu narsani qo'llashni juda ko'p vaqtimni talab qilardi. Har bitta invoice skaner o'tkazish kerak bo'lardi, kirgizish kerak bo'lardi, bank pravotkalarini hammasi kirgizish kerak bo'lardi. Meni masalan o'zimni juda hayron qoldirgan masalalardan bittasi PayPalni bilasiz, eshitgansizlar, eng katta onlayn to'lovlarni qabul qiluvchi tizim Amerikada, dunyoda ham. PayPal masalan QuickBooks bilan sinxronizatsiya qilish uchun o'zining instrumenti bor, lekin shunaqa yomon ishlaydi, juda ko'p anaqalar tranzaksiyalar yo'qolib ketadi. Biz 20 dollarga masalan boshqa dasturni sotib olishga majbur bo'lganmiz. U PayPaldan ma'lumotni olib, QuickBooksga tiliga tushunadigan perevod qilib, keyin QuickBooksga o'tkazardik masalan. Excelga murojaat qilganmiz. Eng qulay anaqa qila olaman deb, lekin obyomlar oshgan sari Excel ham masalan bajara olmagan bu masalani. Hozir biz ishlatayotgan CMSda masalan o'zini avtomatik moduli bor, o'sha QuickBooks ham sinxronizatsiya qilib beradi. Agar boshidan masalan mahsulotingizni hamma ma'lumotlarini to'g'ri kirgizib qo'ygan bo'lsangiz, juda qulay avtomatik ravishda ishlaydigan bitta anaqalar bor. Bitta instrument ham emas, 3 ta 4 ta yechimi bor hozir. Ko'payib qoldi ancha. Qanaqa savollar bor yana? Assalomu alaykum. Hozir aytib o'tganingizdek, Google Analytics bo'yicha tekshirib ko'rganman, internet magazin yuritganda. To'g'risi o'sha Varonka bo'yicha ham ko'rganman-da.
tashrif buyuruvchilar soni juda katta. Kirgan, ko'rgan sahifalarda. U sahifalarda ko'rib, oxirgi karzinkaga borgandan keyin o'tmaganda hech o'tmaydi. Bu mening savolim, bizda qandaydir odamlarda shunaqa narsa borki, ishonchga kirish uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi? Juda yaxshi savol. Bitta qizo bitta fakt bor-da, masalan, qanaqa qilib bu model chet elda ishlaydi, qanaqa qilib bizda ishlaydi? Masalan, bizda chet elda deylik, odamlar magazinga, do'konga boradi, masalan, katta sitivoy do'kon, elektronika sotadigan do'konga boradi, telefonni oladi yoki laptopni olaman deydi, qaraydi, ushlab ko'radi, ishlatib ko'radi ozgina. Yoqsa, uyga boradi, veb-saytga kiradi, Amazonga qatkadir, o'sha mahsulotni sotib oladi. Arzonroq narxga. O'zbekistonda qanaqa ishlaydi? Men shaxsan shunaqa ishlataman. Masalan, Asahi bor yoki Olcha bor. Veb-saytga kirasiz, telefonlarni qaraysiz, kompyuterlarni qaraysiz, narxini qaraysiz, anaqa ko'rasiz. Narx to'g'ri keladiganini topasiz. Keyin Malikaga borasiz yoki Abu Sahiyga borasizmi, keyin sotib olasiz. Qimmatroq. To'g'rimi? Ya'ni dunyoda model teskarisi bizda ishlaydi. Sababi nimaga deb o'ylaysizlar shu narsani? Ishonch. Yo'q. Ham aytgan narsalar. Ya'ni birinchidan ishonch yo'q, ikkinchidan narx baland deb o'ylaydi, chunki ishonch yo'q. Olgan narsam keladimi yo'qmi deb qo'rqadi, ya'ni ishonch masalasi. Qayta oladimi yo'qmi, u ham ishonch masalasi. Ya'ni hammasi ishonch masalasiga taqalyapti. Ishonch bo'lmaganligi uchun, sistemaga ishonmaganliklari uchun bu narsa ishlamayapti bizda. Bu narsa teskari butun dunyoda, O'zbekistonda. Agar o'sha ishonch masalasini yecholsak, menimcha bizda ham bu narsa vzirvni anaqa bum bo'lib ketishi hech anaqa emas, hech gap emas. Juda qisqa surada bo'lib ketishi mumkin bizda ham. Да. Ya'ni asosiy masala shu brend. Yo'q, to'liq tizimida, dastlabki tizimida rivojlanmaganligi. AliExpressda masalan, ishlatgan odam biladi, mahsulot yoqmagan bo'lsa, pulingizni xohlagan payt qaytarib olishingiz mumkin. Vaqtida yetib kelmagan bo'lsa, qaytarsangiz bo'ladi yoki qabul qilsangizda mahsulot aytganidek bo'lmasa, yana pulingizni qaytarib olsangiz bo'ladi. Ya'ni men u sistemani ichidan bilganligim uchun men shaxsan AliExpressda pulimni qaytarib ola olaman deb ishonaman har doim. AliExpressdan bemalol zakaz qila olaman. Lekin O'zbekistonda kelganda, masalan, ko'pchilik qanaqa qilib ishlashini, bu sistema ishlashini tushunmaydi yoki bilmaydi yoki balki bir ko'p masalalarda o'sha sotuvchilarning o'zi ham sababchi bo'lgan. Deyarli. Chunki men ham o'zingizlarning ham tajribangiz bo'lgan, masalan, internet orqali narsa sotib olganingizda vaqtida kelmasligi yoki olib kelgan mahsulot ishlamasligi, ishlamagandan keyin qanaqa qilib qaytarasiz? O'sha borib kuryeriga berasizmi yoki mashinangizga qo'yib yana o'sha do'koniga olib borib, keyin unga ko'rsatasizmi? U aytadi, "Sotganim yo'q, men veb-saytga berganman, veb-sayt bilan gaplashgin" deysiz. Veb-saytda skladi bormi yo'qmi, uni ham bilmaysiz. Shuning uchun bu hammasi o'sha bir-biriga bog'lanib ketgan masalalarda, lekin asosiy masalalardan bittasi, asosiy muammolardan bittasi bu ishonch masalasida. O'sha agar ishonchni qanchalik ko'proq, qanchalik mukammal ravishda yechimini bajara olsak, menimcha kuluchi va anaqasi o'sha bo'ladi yechimi. Bu masala ham bor. Masalan, men Xitoyda juda ko'p bu narsamdan bu narsaga duch kelganman. Ularda klientni, masalan, hozir 5 sum ishlab olasan yoki keyin постоянный клиент bo'lsa, masalan, 100 sum ishlashing mumkin degan tushuncha deyarli yo'q ularda. Turkiyada, masalan, turklar bilan ish qilgan bo'lsanglar, ularda bu narsa juda rivojlangan. Masalan, boshida tekinga ham berib yuborish mumkin, zarariga ham sotish mumkin. Lekin o'rgatib olganda, baribir ham sekin-sekin o'sha 1 yil, 2 yil, 3 yil davomida ancha pulni ishlab olganligini tushunib yetib boradi. Ongi u narsaga yetgan ularni. Bizda ham vaqt o'tib, bu narsa ro'y beradi deb o'ylayman. Rahmat. Hozir odamlarda ishonch yo'q emas, уже 1-2-3 yil orasida bo'lib ketgan narsa, bizda o'zimizda internet magazin bor, Jinuz degan. Bitovo texnika.
То есть адамлар вақтини кетқизмасдан, базорга тушмасдан, ўша точно характердаги телевизорни ёки принтерни билган учун офиска ишхонасига заказ қилишди. Оплата тор онлайн эмас, олиб келас, пакетни очишади, то есть коробкани пулни бериб олишади. Худди шунақа, боя ҳозир энди адамлар ишонмаяпти деямиз, лекин ишонмаса ишламасди шунча магазинни. То есть 600 йилдан-йилга яхши ишлаяпти, то есть бошқа магазинлар ҳам. Энди мен ҳозир сўрамоқчи бўлган нарсам, бизда IT deyamiz, bir 5 yildan beri juda ko'p marta, bir 10-15 marta eshitganmiz, ko'pchilik O'zbekistonda AliExpress ochmoqchi bo'lishadi-da. Zakazlar ham ko'p bo'lgan, shunaqa proyekt obsuждения qilingan, tizimlar tuzilgan, lekin bizda Glotter bor, bilsangiz kerak. Glotter magazin emas, to'y su katalog. Masalan, siz kirsangiz, tovar topasiz, lekin uni sotib ola olmaysiz. Shu tovar shu magazinda borligini bilib, nomerni ko'rasiz, bo'ldi. Как Olex. Nega bizda masalan olcha yoki abatuz emas, shu AliExpress'ga o'xshagan, masalan, Globus kerak menga, to'g'rimi? Shuni sotib oladigan katta portal yo'q. Dostavka muammolari hozircha hal qilsa bo'lib turadigan bo'lib turibdi. To'g'ris, taksi bilan hal qilsa bo'ladi viloyatni yoki pochta atrofiga ishlayapti, Toshkentni bir 10-15 ta mashina bilan hal qilish mumkin. Men rahmat savolingiz uchun. Juda chuqur savol aslida. Meni o'ylashimcha bu narsani biz negizini topgani harakat qilishimiz kerak. Nimaga Amerika Xitoyda AliExpress nima deydi, ro'y bergan anaqasi unikallik juda unikallik yechim masalan. Nimaga Alibaba rivojlanib ketgan Xitoyda? Nimaga Taobao, ya'ni Xitoyda, Xitoydan chiqqan. Ularda masalan JD.com degan veb-sayti ham bor. Nimaga Xitoyda? Bu yerda biz og'riq degan masalasini ko'tarsak, ya'ni ishlab chiqaruvchini yoki deyarli asosiy aholini qaysi muammosini bu narsa yechib beryapti. Xitoyda 100 minglab yoki balki millionlab ishlab chiqaruvchilar bor. Ishlab chiqaruvchilar bo'lganligi uchun mashhur servislar, veb-saytlar bormi? Yoki bu veb-saytlar borligi uchun ishlab chiqaruvchilar paydo bo'lganmi? Nima deb o'ylaysiz? O'zingiz. Menimcha, bu hamma narsa tadbirkorlarni yoki aholini qanaqa muammolarini, muammolar borligini o'rganib turib taklif qilingan bizneslar. Ya'ni etta dunyoning eng dunyoning fabrikasi deb aytamiz Xitoyni, chunki hamma narsa deyarli dunyodagi barcha narsalar, mahsulot Xitoyda ishlab chiqariladi. Ishlab chiqaruvchilar juda ko'p. Mahsulotni sotib berish imkoniyati bo'lsa, juda xursand bo'lib ishlatishadi, to'g'rimi? Endi u narsani olib, masalan, bizga o'sha modelni bizga ko'chirib, o'rnatib, singitgani harakat qilish, menimcha, noto'g'ri narsa deb o'ylayman, chunki bizda unchalik imkoniyat ham yo'q, unchalik ishlab chiqaruvchilarning obyomi ham yo'q deyarli. Ya'ni biz aholini asosiy muammosi nima degan savolga javob berib, faqat keyin o'sha sistemani dasturi o'shanga moslashtirishimiz kerakdi. AliExpressdan olib turib, prямой bizga ko'chirib ishlatib harakat mashina narsani ishlatamiz degan narsa men uchun noto'g'ri deb o'ylayman. Chunki AliExpressni ko'chiraman desangiz, o'sha Xitoyning mahsulotini shu yerda sotaman deganingizda, faqat o'sha tarzda ishlaydi bu yerda. O'zbekistondagi ishlab chiqarilgan mahsulotni sotaman deb AliExpress qilaman desangiz, menimcha bu sistema sal boshqacha tarzda bu yerda ishlashi kerak. Keyin masalan, men iqtisodni o'qiganman. Iqtisodda bitta tushuncha bor-da, masalan, ekonomikaning obyomi degan narsa bor. Xitoy ekonomikasining obyomini nazarda tutadigan bo'lsak, Xitoyning o'zini Google bor masalan, bilasizlar, Baidu. O'zini YouTube'i bor, o'zini Facebook'i bor, WeChat bor, ya'ni o'zini Telegram'i ham bor. Umuman o'ylagan anaqangizni, o'sha internetda qanaqa yangi narsalar ishlab chiqarilgan bo'lsa, Xitoy o'zinikini ishlab chiqaradi. I hammasi juda popularni bo'lib, muvaffaqiyatli bo'ladi. Men juda hayron bo'lganman, masalan, birinchi marta Xitoyga borganimda, Xitoyda eBay harakat qilib ko'rgan, Amazon ham harakat qilib ko'rgan. Ikkala ham muvaffaqiyatli bo'lmagan, lekin o'sha Xitoylikni ochgan Taobao'si juda muvaffaqiyatli bo'lgan. Sistemalari deyarli bir xil. Nima sababli shunaqa bo'ladi deb savol beradigan bo'lsak, menimcha o'sha
Xitoyni obyomi aholisini dunyoda eng ko'p aholiga ega bo'lgan davlat bo'lganligi uchun asosiy mana shu muvaffaqiyatli bo'lganligini sabablaridan bittasi mana shu. Ya'ni o'zini ichki bozori, o'zini ichki bozorini faqat nazarda tutib ish tutadigan bo'lsa, daje shunda ham muvaffaqiyatli bo'lish ehtimoli juda baland Xitoyda. O'zbekistonga o'xshagan davlatlarni masalan nazarda tutadigan bo'lsak, ya'ni ichki bozor katta bizda, lekin Xitoyga qaraganda ancha kichkina. Bizani masalan o'sha modelni ishlashini ehtimoli ancha pastroq bo'ladi deb o'ylayman. Bizda boshqacha model bo'lishi kerak. Biz masalan importga baribir ham ishonib, o'sha narsani nazarga tutib, modelimizni o'shanga moslashtirishimiz kerak deb o'ylayman. Xitoyda nima ishlaydigan bo'lsa, bizda ham ishlaydi degan narsa menimcha noto'g'ri. O'ylashimcha. Rossiyaga ham yaqinmiz biz bu darajada. Uni ham gapingiz to'g'ri qo'shilaman. Nodir aka, men sahnaga chiqdim. Nima kuchingandi? O'sha joydan sen o'zingga kerakli bo'lgan bilimlarni olasan. O'shancha har doim orzuni sotinglar, emotsiyani sotinglar. Alo. O'rtoq, men keldim. Bular kimlar? Bu insonlar O'zbekistonimizda eng katta tadbirkorlar hisoblanadi. Aynan Infactor'da sen shu insonlar bilan ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasan. Hammamiz qiladigan ishimizdan zavq olishni o'rganishimiz kerak.
Ye, doston boy, qalaysan? Yaxshimisan? Tinchmisan? Sizlaring yaxshimi? Yur. Rahmat. Qalay endi? Ay, hamma narsa o'zgarib ketdi. Hatto masalan, joy ochdim. Senikimi? Ha. Ey, menga qara. Hali bu xolvasi, hali infaktdasan, bundan ham ko'p bilim olishing mumkin. Yo'q, faqat bilim olish va harakatdan to'xtamasang. Rahmat. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Shu narsa kerak edi menga. Oh,